rasmga olinglar qoldirma deganman. Olishmadi, shuning uchun men iltimos qilyapman. Men xodimni bekitishyapti menda nima qolligini. O'zim ishongan doktorimni olib kirdim. Chetga turib qo'yishgan meni doktorimni yaqinlashtirishmagan, rasmga oldirishmagan. Doktorim bilan doktor urushib ketgan. Faqat pulga buyoqda sotib olyapti hamma narsa. Meni qonimni rasmi kerak. Mana birinchi operatsiya qilgan vrach, uchinchida aytdim, mana o'zlari ham aytdi. Nima olmadingiz va'da berib turib. Ruxsat berishmadi. Главное, operatsiya qilgan odamga ham ruxsat bermayapti klinika. Men tushunaman, men narkozdan o'tirgan bo'lsam ham chiqaman pastga. Kamerani ko'tarib olib beringlar sizlar. Polni chaqiringlar, olib beringlar kamerani ko'tarib. Bizni boshqa doktorga jo'natishimiz kerak. Men o'sha Bu xizm Abbosni ko'kosh bilan chiqardi bitta bola. Ko'rdinglarmi? Nechta hafta aldamash klinikada reklama qilib, nechta odamlarni aldab invalid qo'ydida xudo urib qo'ydi qaranglar. Yonib ketdi, yig'lab chiqdi yaqinda. Deb mana xudo borda bilan jazoini olsan. Necha kundan beri istoriya qo'yyapman, qonisan deb. Buloqis chiqib gapirmayapti, shu bola tan bervordim. Pulni qudratini, kuchliligini ko'rdinglarmi? O'zi telefonni ko'tarib kirganda operatsiya jarayoniga telefon ko'tarib kirganda oblodim biling, qaqda klinikaga ruxsat berish. Kokosha degan bu o'g'il qizimizni nima bo'lganidan hammalarning menimcha xabaringiz bo'lsa kerak. Biz hozir o'sha Medkonsultant degan klinikasiga, shaxsiy klinikasiga kuyovimiz shu yerda yotgan ekanlar, narsalar qildik. Insondan faqat yaxshilik qoladi. Bizdan faqat yomonlik qolmaydi, mana yaxshilik qoladi, ko'ringlar. Alloh shifo bersin, qizlar tuzalib keting. To'g'risi va shu shokka tushib qoldim mana videolaringizdan aka. Operatsiyaga qachon endi cho'kdi bo'ladimi yo Istanbul, Turkiyada? operatsiya qilishdi yo bu klinikada aniq bo'lmaydi. Maqsad shu Turkiyada bo'lish. Shu bitta iltimosim sizlardan, bu Medkonsultant klinikaga boykot e'lon qilib, bu yoqqa kelib hech qachon только abdominoplastika, liposatsiya, любой operatsiyani qilmaylar. Mana operatsiya qilgan 2002-yil bolani ustozlari Gulistondan kelgan, dokumenti yo'q bo'lgan insonlar mana operatsiya qilgan, institutda o'qigan, operatsiyaga kirishi mumkin emas bo'lgan insonlar operatsiyada shu qo'pol qilib qassoblik qilgan. O'shaning uchun hech qanaqa даже qo'linglarni привязка qilgani ham bu yoqqa kelmaydi. Boykot e'lon qilishinglarni so'rayman sizlardan.